Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar narx-navolar bilan tanishtiramiz. Bir yandan ko'rib boraverasizlar. Assalomu alaykum, usta. Yaxshimiz. Endi bir yandan narx-navolar bilan tanishtiraverasiz. Keladigan bo'lsa, xudo xohlasa, 2 kundan aytib yuribmiz, narx chiqaramiz deb qo'l deyman debdi. Endi bugun Ko'rtepada ish boshladik, xudo xohlasa. Tun telefon ishini boshladik и garaj ichini gyproc ishini boshlab berdik, xudo xohlasa. Karkasini tuzib oldik. Esa endi bir yandan ketaveramiz. Narxlarni tanishtiradigan bo'lsak, Pol necha so'm bo'lib Poldan turibdi? Tez boshlaymiz pol. axir. Tez pol. Tez polimiz 30 so'mdan bo'lib turibdi. Шлифовка si narsa ichida o'zini. Ichidan lakini urib beramiz, tep tegsa bilbiratib beramiz. Necha so'm dedingiz? 30 so'mdan. 30 so'mdan. Ko'tarma poli? Ko'tarma poli 50 so'mdan aytib beramiz. Soni g'rovlarni nasha qo'yib, шлифовка sini aytib bilbiratib beramiz, laklanib. G'rovni olsalar qo'yib berasiz. Ha, g'rovni o'zi olib keladi, biz o'tib beramiz chiroylab. 50 so'm. Ha, 50 so'm polni bitadi. Потолок nechadan bo'lib turibdi? Hozir urib o'tmiz Потолок mi? siz. Hozir ichidagi потолок i 30 so'mdan urib turibmiz. Tez. Tez потолок bo'ladi. Naqsh berib Naqsh ishlansalar. berib figura desalar, figura beradi, 45 so'mdan urib beramiz figurasini. Har xil chiqarib beramiz. Bizlar tashlab bersalar, u ishini chiqarib bersalar, ko'rsatib telefondan biz o'tib beramiz. Bu shaklda chiqarib beramiz, qo'ldan keladi, xudo xohlasa. Keyinchalik Endi nega o'tsak, hamma so'rab turgan eshak arqa shifra o'tsak. Eshak arqa и konvert dejaysiz. Yo, eshak arqa bilan kelasiz. Hozircha eshak arqani qimmatlatdilar ustalar. Yozda baribir qiyin bo'ladi ishi. Issiqda nayda. Ha, issiqda o'zingiz bilasiz. Keyin eshak arqani aytadigan bo'lsak, 25 so'mdan urib turibmiz hozir eshak arqani. Keyin konvertimizni aytadigan bo'lsak, konverti 35 so'mdan. Ichida oladi hammasi, keyin Emchak kukushkalar nechadan yasab Kukushkani berasiz? aytadigan bo'lsak, ish обычный kichkinasi 700 ming so'm, 800 ming so'm atrofida yurib turibdi. Emchak kattani nechadan? Kattalari 1 million 900, 2 million bor. Chiroylatib, naqshlarni qo'yib tuzatib beramiz. Ajoyib. Egasi xohlagandan bo'ladi. Egasi Tunuka xohlagan. fon nelar ham urib berasizlar. Tunuka fon xudo xohlasa. Tunuka fon отдельно ichakka отдельно urish kerak bo'ladigan bo'lsa, 70-80 so'mdan urib turibmiz buni. Shifer bilan qo'shib uriladigan bo'lsa, shifer nasida Shifer bilan birga ursalar. Shifer bilan birga bo'ladigan bo'lsa, 50 so'mdan urib berib turibmiz. Chiroylatib, chiroyini tashlab beramiz ichakka deb. Bu turonini ham pishirib qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Kelishilgan narxlarda bo'ladi и Xorazm bo'ylab ishlab beramiz. Yo'lga qarab berib endi pul tashlashi mumkin, Xiva bo'lishi mumkin, Urganch bo'lishi mumkin, ishlab beramiz. Yo'l tanlamaymiz. Xudo xohlasa, aloqa chiqsangizlar, biz beramiz. Uch birgada bor. Nomerlar qoldirib qo'yamiz, aloqa chiqaveradi.